Bismillahirrahmanirrahim. Ustazlardan ham huzur, ham izni sorab, bir ozgina gapirib qo'ymoqchi edik. Alloh rozi bo'lsin. Ustoz masalan chiroyli masala qilib berdilar. Rasulullohning tarixlarini, xususan Toif voqealarini, iymon qadri haqida yaxshi suhbat bo'ldi. Allah tebareke teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ve emme bi ni'meti rabbike fehaddis deydi. Sadakallahu aleyhi. Ama Allah'ın sizge bergen nimetleri hakkıda ümmetlerinizge, bandalarınızge sözler verin deydi. Şimdi tarihini görsek Resulullah neme nimet görgeller? O işe davurdaki insanlar neme nimet görgeller? Qaysi birini gapirish kerak? Yashash tarzi nima, yashayotgan uylari nima, kiyayotgan kiyimi nima, yo yeyayotgan ovqati nima, minayotgan ulovi nima, nimasini gapirish kerak? Hech vaqo bo'lmagan. Lekin gapiring deyapti. Men ustozlarni bir Fozilxon Qorakamlarni aytgan gaplarni aytib bermoqchiman. Ziyoddin Qoraka muftiy hazratlari shu O'zbekiston musulmonlari diniy idorasini otalari bilan tashkil qilganlar, Ishon Boboxon hazratlari bilan 48-yilda Buxoroi Mir Arab madrasasiga o'qishga kirishga ruxsat bo'lgan ekan. Shunda otalarimdan biriga borgan ekanlar. Kirolmagan ekanlar. Hatto qorovul bo'lib ishlagan ekanlar madrasada. Ota bola qorovul bo'lib ishlagan ekanlar. U paytda ko'pchilik o'sha din dorlarga bo'lgan ta'ziqdan qo'rqib qorovul ham bo'lmagan ekanlar madrasaga, lekin bu kishi qorovul bo'lgan ekanlar. Shu bitta ikkita uchta tengdoshlari bilan bir buzilib ketgan hujrani g'ishtini urib, 7ta g'isht urib qo'yganligi uchun 1 oy javob berib, 1 oy kaltak yegan ekanlar. 7ta g'ish uchun. Bu ustozimiz ofiyatni yaxshi tushuntirdilar. Haqiqatda buni qadriga yetish kerak. Mana shuncha yillardan beri ko'rmagan holatda ibodat qilib kelgan, yuzlanib kelgan, hurmatini saqlab, oyoqlaringizni uzatmagan, hurmatini saqlab, bolalaringizni to'smagan ota-bobolarimiz 7 uxlab kelishlikni tushlarida ham ko'rmagan Ka'batullohni siz biz ko'zimiz bilan ko'rdik. Alhamdulillah. Shuni anglayapsizmi, shu qandoq ulug' ne'mat it tepasida turganligimizni, qanday ulug' sharaf ibodatiga kelganligimizni his qilaylik. O'sha davrlarda haj qayerda u? Alloh taborak va taolo shu ne'matni berdiki, bugungi kunda hozir xohlagan Makka-i Mukarrama, Madina-i Munavvarani ko'chasini qarasaz, O'zbekiston ko'chib kelganmi deysiz? Hayolingizda bormidi? 10 yil oldin men hajga boraman, umraga boraman, Ka'bani ko'raman, yo'q edi. Hech kimimizda yo'q edi. Agar o'sha holatda navbat bilan bir 18 yil, 20 yillik navbatga qo'yib qo'yilinsa, nechtalarimiz bu navbatimiz kelmasdan o'tib ham ketgan bo'lardik, navbati kelmasdan o'tib ketganlar ham bor. Pasportni beryapsiz, o'tirib kelyapsiz. Vaholanki 5-6 soat yo'lda yurilsa, o'sha davrlarda oylab yurilgan. Demoqchimanki, mana shu yerni imkoniyatidan 100% foydalanaylik. 100% foydalanaylik.
Ko'pchiliklarimiz mana ertaga safarimiz qarib, yana qaytamiz, yana qaytib kelish yo nasib etadi yo nasib etmaydi. Lekin bu yerga biz dengiz gunohlar dengizida cho'milib dengizda cho'milib, ko'milib yashab keldik. Mana shu yerga keldik o'sha gunoh bilan. Qolaversa sizni bizlarni boqaman deb vaqtida namozini o'qiy olmagan otalarimizni, vaqtida ro'zalarini tuta olmagan onalarimizni gunohlarini so'ragani keldik inshaalloh. Qolaversa Alloh taborak va taolo mana shu yerda o'qilgan namoz uchun bir mahal namozga 55 yil namoz savobini va'da qilibdi. 55 yil oramizda qasam bilan aytishim mumkin bitta ikkitamiz bo'lmasak 55 yil namoz o'qigan odam yo'q. Bor bitta ikkita lekin ustozlarimiz, lekin 55 yil namoz o'qiganimiz yo'q. Şu 55 yıllık namazını bir mahal namazımızga beriyordu. Bir günde 5 mahal namaz okusak 275 yıllık namazını savabı. 10 gün namaz okusak 2750 yıllık namazını savabını beriyordu. Ertege Allah'ını dergahıge borgende otamızlığa karayımız, onamızlığa karayımız. Kim yordam berar ekan, kim savobidan berar ekan, kim meni bu mushkulimni oson qilar ekan, kim jonimga aro kirar ekan degan paytlarda aynan mana shu ibodatlar bizlarga alhamdulillah agar riyo qilmasak, har xil fosiqliklar bilan qilgan amalimizni o'zimiz xabata qilib qo'ymasak, bekor qilib qo'ymasak inshaalloh bizni jonimizga aro kiradi. Arab şairi dediler ki: "İza kunta fi ni'metin faraha innal ma'asi tuzilun ni'am ve davim aleyha bi şükril ilahi fe innal ilaha sari'un niqam" dedi. Allah tebarak ve taala sizlerge bir nimet bergen bosa, oşa nimetni mahkem uşup uşap tırnağınız bilen kadirige yetin dedi. Ammo gunoh ketidan gunoh qilaverishligingiz bu ne'matni qo'lingizdan ketib qolishligiga sabab bo'ladi dedi. Alloh taolo beradi, shukrini qilarmikin dedi, qadriga yetarmikin dedi. Bizga nonko'rlik qilib, noshukurchilik qilib, gunoh ustidan gunoh qilaversak, uni olib qo'yadi. Bunga minglab, milliardlab misollar bor. Sahobiylar hayotida bor. Qarang, eng ulug' ummat. Saodat asri vakillari de bor bu. Misollar. Qolganlarni gapirmasak ham bo'ladi. Shuning uchun Alloh taborak va taoloning bergan ne'matiga kechayu kunduz tinimsiz shukr qilingki, Alloh taolo o'ch olguvchilarning eng tez o'ch olguvchisidir deydi. İlgari bazı bir misallar var idi. O bu mana görmediniz mi, eşitmediniz mi? Lekin mana bu virus, pandemiye aydın misal Allah'ın uç alışlığı. Elektronik mikroskopta zorga korunadigan bir mikrob bilan bütün dünyadan uç aldı. Bütün dünyanı çöktürdü. Amerika, Xitoy eng rivojlangan mamlakatlar armiyasi, zirhli texnika, aviatsiyasi, spetsnazi hammasi hayron. Qolgan davlatlarni gapirmasa ham bo'ladi. Hamma tish yo'qdi. Yaxshi ham ko'zimizga ko'rinmaydiganini beribdi. Agar ko'zimizga ko'rinadigan Nuh alayhisolatu vasallamga o'xshab ummatlar kelgan to'fon balolari kelganda Ot Samud qavmlariga kelgan bir shamollar, to'palanglar kelganda nima qilardik? Demoqchimizki, Alloh taborak va taolo 36 million aholini ichidan sizu bizlarni tanlab mana shu yerga keltirdi. Bizlar eng ne'matga shukr qilishlikni boshqalarga ibrat bo'lishimiz kerak. Bu 14 kunlik safarda
biz o'zimizni ixtiyorimiz bilan qo'shildik safarga. Hech kim zo'rlab, majburlab borsangan borasan degan shaklda olib kelingan, o'zimiz ixtiyor bilan mashaqqatligini bilib o'zimiz keldik. Mana mashaqqatini ko'ryapmiz. Bu mashaqqatlarni ortida Allohning ulug' rizosi, ulug' ajrlari borligi va bu arzimagan 14 kunlik ibodatlardan Alloh taolo shundan biz xohlaymizmi, yengil yo'l bilan kelmagan. Toif voqeasini esladilar, yig'lab esladilar. Toifga bordik biz. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni toifliklar 9,5 kilometrgacha toshbo'ron qilib kelgan ekanlar. O'ylang, 9,5 kilometrgacha. O'zi 1 metrda, 1 metrlik masofada 1-2 ta tosh yeyishlikni o'zi kifoya qiladi insonga, har birimizga. 9,5 kilometrgacha kaltaklab kelgan ekan. O'sha yerda Ku degan masjid bor ekan yo'lning chetida. Shu joyga kelib, qushlardan ketib, shu tirsaklarni tirab, qushlardan ketgan ekanlar. Addosni esladilar, masjid qurib qo'yildi shu kishini nomlariga. Addos, o'sha bog'lar, o'sha Shayba Utba degan bog'lar shundoq saqlanib, o'sha yerda masjid bino qilingan ekan. Lekin kecha men ustozga ham aytdim, eng meni ta'sirlangan narsam Toifda hali hanuz mana 14 asrdan oshib ketdi. Qarib 15 asr bo'lyapti. Hozir ham Toifda borganda mehmonlarni toshboron qilib haydaydigan mahallasi bor ekan. Politsiya bilan qo'rg'ulanar ekan, kirgizmas ekan o't kech kimni. Ko'ryapsizmi, o'sha davrda Rasulullohga tosh otgan bobolarni davomchilari hozir ham bor ekan. Biz harakat qildik, kirgizishmadi, kirib bormaymiz dedi, kirgizmay avora bo'lmanglar dedi. Rasululloh bo'lmasa qarg'amaganlar. To'g'rimi? Qarg'amaganlar. Jabroil alayhissalom so'raganlar, nima qilsangiz qiling, nima desangiz tayyormiz. Muakkil farishta bilan turibmiz. Hozir shunda ommaviy qabr qilib qo'yamiz Toifni. Tog'ni yopib qo'yamiz ustiga. Deganlardan Rasululloh yo bular nima qilayotganini hali bilmaydi. Agar mana asl payg'ambarligimni bilganda, asl maqsadimni bilganda bu ishni qilmas edi deganlar. Natijada o'sha yerdan Abu Hurayra roziyallohu anhu chiqdilar Toifda. Butun hadislarni rivoyat qilgan zotni shaharlari. Ya'ni ne zotlar chiqqanlar. Shuning uchun bu islomning qadrini bilaylik, iymonning qadrini bilaylik. Mana shu yerga bizlarni olib kelgan narsa nima? Iymon, muhabbat, ishq, sadoqat. Bo'lmasa sizni bizlardan boy odamlar yo'qmi? Pulini qayerga sarflashni bilmayotganlar yo'qmi? Mana aeroportda o'tiribmiz. Nechtalarda, ha yo'l bo'lsa, Antaliyaga deydi. Qaqilsa Turkiyaga deydi. Nimaga? Dam olib kelaylik deydi. Pul ko'p, pul bor, qayiqib sarflashni bilmayapti. Lekin Alloh taboraka va taolo mana shu ziyoratga, mana shu safarga ularning pulini sarflatmayapti. Bo'lmasa hammalarimiz ham ja to'qligimizdan kelganimiz yo'q. Farzandlarimiz, ukalarimiz, akalarimiz baholi qudrat hissa qo'shib qarashdi. Bizni ham duo qiling. Mana qolaversa qancha kelishimizni eshitgan birodarlar mahallalarda biz Rasulullohga bizni salomimizni yetib qo'ying. Rasulullohga salom ayting deb qancha birodarlar umid bilan bizlarga ham nasib qilsin. Mana hamma siz yo'lingizni bersin. Bu shunchaki ibodat emas, shunchaki kelib ketadigan joy emas bu birodarlar. Alloh taborak va taolo mana shu kelishimizni oxirgisi qilib qo'ymasin. Amin. Karrot bizlarni umralarga, hajji akbarlarga kelishi nasib qilsin. Parvardigori olam O'zbekiston diyoriga Ka'batullohning eshigini ochib, Ravza-i Rasulullohning eshigini ochganlik tufayli ming-minglab yurtdoshlarimiz alhamdulillah mana shu ibodatga, mana shu ziyoratga kelishyapti. Allohdan yolborib so'raymizki, Alloh taolo mana shu ochgan eshiklarni davri qiyomatgacha yopib qo'ymasin Parvardigor. Bizni xalqimiz muxlis xalq. Qanaqa muxlis xalq endi juda yaxshi bilasiz. Qancha insonlar bor,
bizlerden ham adabli, bizlerden ham ilimli, bizlerden ham muhabbetlik, lekin ro'zg'or tashvishidan ortolmay, bolachaqa tashvishidan ortolmay mana shu yerga kela olmayotganlar bor. Alloh taolo o'sha yurtdoshlarimizni ham Xudoy taolo hammalarini Alloh taolo shu hajlarga, umralarga nasib qilsin. Alloh taolo ko'p yillar Ka'batullohda ibodat qilib, Ravza-i Rasulullohda ibodat qilib, mana shu fazilatli ustozlar bilan ham suhbat bo'lib yurishligimiz Alloh taolo hammamizga nasib qilib qilgan gunohlarimiz, ota-onalarimizning gunohlarini Alloh taolo kechirib, qolgan umrimizni Alloh taolo manfaatli umr bilan, o'zi rozi bo'ladigan umr bilan o'tkazishligimizni Alloh taolo hammamizga nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.